Siz bo'lmaganda shu ish bo'lmasdi. Siz xudovoringiz bo'lib ketdi. Siz bor biz yuribmizda. Allohning bergan rizqi uchun bandalarni maqtayotgan bo'lsangiz, demak sizni Allohga bo'lgan ishonchingiz zaif ekan. Va Alloh bermagan narsa uchun odamlarni yomon ko'rayotgan bo'lsangiz, bu ham Allohga bo'lgan ishonchingiz zaifligidan ekan. Senda mana shu narsani qildirmading. Dadamda o'sha paytda o'sha narsani olay desam, mana qilmadi. Bor shunaqa o'pkalash. Alloh bermagan narsa uchun odamlarni yomon ko'rayotgan bo'lsangiz, demak Allohga ishonchingiz zaif ekan. Payg'ambarimiz aytadilar: albatta Allohning beradigan rizqini harisligi tezlashtira olmaydi. Ya'ni siz har qancha tirishing, qancha harakat qiling, u yoqqa uring, bu yoqqa uring, o'tga uring, cho'qqa uring, Alloh yozgani bo'ladi. Yoki yengil sababini qilib qo'ying, Allohga tavakkal qiling.